O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh kotibining siyosiy masalalar va tinchlikni barpo etish masalalari bo'yicha yordamchisi Miroslav Yencha boshchiligidagi delegatsiyani qabul qildi. Uchrashuv avvalida Miroslav Yencha davlatimiz rahbariga tashkilot bosh kotibi Antonio Guterishning salomi va eng ezgu tilaklarini yetkazdi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti tuzilmalari bundan buyon ham yangi O'zbekistonni barpo etish bo'yicha ortga qaytmas islohotlar dasturini har tomonlama qo'llab-quvvatlashga tayyorligi qayd etildi. Ta'kidlash joizki, keyingi yillarda mamlakatimizning Birlashgan Millatlar Tashkiloti bilan o'zaro manfaatli hamkorligi misli ko'rilmagan yuksak darajaga chiqdi. Birgalikda qariyb 140 ta dastur va loyihalar amalga oshirilmoqda. O'zbekiston tashabbusi bilan Birlashgan Millatlar Bosh Assambleyasining 6 ta rezolyutsiyasi qabul qilindi. O'zbekiston Inson huquqlari bo'yicha kengash, Iqtisodiy va ijtimoiy kengash komissiyasi, UNESCO'ning madaniy meros bo'yicha qo'mitasi va ko'plab boshqa tuzilmalarda faol ishtirok etmoqda. Joriy yilning birgina 2-yarmida mamlakatimizda Birlashgan Millatlar Tashkiloti doirasidagi qator muhim xalqaro tadbirlar, shu jumladan oziq-ovqat xavfsizligi bo'yicha FAO konferensiyasi hamda Jahon turizm tashkiloti Bosh Assambleyasining 25-chi yubiley sessiyasi o'tkazilishi rejalashtirilgan. Uchrashuvda barqaror taraqqiyot sohasidagi milliy vazifa va maqsadlarni amalga oshirish bo'yicha amaliy hamkorlik istiqbollari ko'rib chiqildi. Markaziy Osiyoda yaxshi qo'shnichilik va sheriklik munosabatlarini mustahkamlash hamda bu jarayonda Birlashgan Millatlar Tashkilotining preventiv diplomatiya bo'yicha mintaqaviy markazi rolini kuchaytirish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. The meeting with Mr. President. Janob prezident bilan muhim uchrashuv bo'lib o'tdi. Unda Birlashgan Millatlar Tashkiloti va O'zbekiston o'rtasidagi hamkorlik masalalarini muhokama qildik. O'zbekiston prezidentining tashabbusi bilan Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 6 ta rezolyutsiyasi qabul qilinganini yuqori baholayman. Unda qator muhim takliflar ilgari surildi. Xususan, Afg'oniston bilan xalqaro muloqot guruhini tashkil etish, barqaror rivojlanish bo'yicha dasturlarni qabul qilish tashabbuslari bizning hamkorligimizni mustahkamlaydi. Uchrashuvda men janob prezidentni yaqinda bo'lib o'tgan saylovda g'alaba qozongani bilan tabrikladim hamda boshlangan chuqur islohotlarni amalga oshirishda muvaffaqiyat tiladim. Ta'kidlashni istardimki, bu islohotlar albatta o'zining ijobiy samaralarini beradi.